Assalomu alaykum, O'zbekiston. Endi ichimdagi his tuyg'ularni tasavvur qilib bera olmayman, alhamdulillah. Faqat Allohimga behisob shukrlar aytaman. Toshkentga chiqib jo'nayotgan vaqtim 200 ming og'aynimdan qarz olib, ko'zimda yosh bilan kelganman Toshkentga. Bir yil o'zimga kelib olish uchun faqat jimgina hech kimga gap qo'shmay yurganman. O'qishga kirib, o'qishlardan haydalib ketib, mardikor bozorga, qurilishda nima ishlar qilmadik. Alhamdulillah, harakat qilib Allohdan so'radim. Hozir Toshkent City'ning markazida turibman. Markazida. Maniki ikkita mashina, maniki, alhamdulillah. Bugun Xudo xolasa Bomdoddan keyin Qashqadaryoga qarab, Surxondaryoga qarab yo'l olaman. Qarshini markazida hokimiyatni oldida dadamga topshiraman mashinani, inshaalloh. Sizlarga rahmat, qo'llab-quvvatlab turgan uchun, O'zbekiston. Allohga ishonib, insonlarga havas qilib, Allohdan so'rab yashash davom etinglar. Alloh beradi. Qashqadaryo, mani kutib ol. Ertaga soati 12 da hokimiyat oldida bo'lamiz, inshaalloh. Yo 12 da yoki обед dan keyin 5 da videolarda qo'yib boraman. Turqash gaz, O'zbekiston, olg'a.